Ukalar, muhim gap. Bolajonim, Ozodjoni hozir to'lovlari borda, bo'lar bo'lmasga pul so'ramay turinglar. Iloji bo'lsachi, umuman so'ramanglar. Lekin ertaga Diyoram bayram uchun. Voy, aytib turibman-ku, hozir to'lovlari bor bolamni. Ona, akam ko'rmadingizmi? Akang nima qilasan? O'zi ishim bor edi. Qizim, qara, hozir akang to'lovlari bor, bo'lar bo'lmasga pul so'ramanglar. Iloji bo'lsa, umuman pul so'rama, xo'p? Aka! Akang nima qilasan? Mashinasini so'rab turmoqchi edim. Hech nima so'rama. Hozir xarajatlari bor. Shunaqa pul berish kerak, bilasanmi? Hozir boshidan so'rasang, benzinga pul ketadi. Avtobusda bor. Kechqurun 11danmi, ona? Bo'lmasa uyda o'tir. Hech yoqqa ketmaysan. Bolam Ozodjon hozir Yevrohafta uy olib qo'ygan, to'lovi bor. Hech kim pul so'ramasin, mehribonda topib berishga harakat qiladi. Men hammaga aytib chiqdim, qarindoshlarga ham aytdim. Bolajonim qiynalib qolmasin deyman. O'shaning uchun mana sizlarga kampit. Bo'ldi, dadanglardan hech qanaqa kampit, pampit, hech nimaga pul so'ramanglar. Ozodjon bolam, sana gapim bor edi. Bilaman, hozir to'lovlaring ko'p. O'zim man senga yordam berishim kerak, bolam. Yordam berish kerak? Ha. Ha, yordam bering. Voy, sen bilasan, hozir sharoitim yo'q. Ey. Tushunarli. Gapingizda hididan tushunarli. Qancha? 200. Xolangni to'yi bo'lyapti-da, berishim kerak. Xolam to'y bo'lyapti? E, bolasida. Rahmat, Ozodjon. Baraka top. Ey, молодец, bolam. 둥글게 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 빙글빙글 Man uni duogo'yman. 돌.